Assalomu alaykum, hurmatli Agromakus kuzatuvchilari. Bugun men sizga 3% li Bardo suyuqligini to'g'ri tayyorlash uslubini ko'rsatib beraman. Bardo suyuqligi nima uchun ishlatiladi? U asosan daraxt tanasidagi zararkunandalarni va har xil kasalliklarni yo'q qilishda qo'llaniladi. Bularga parsha, monelioz, zang, septorioz, qora chirishlarni va bakterial nekrozlarni misol qilsak bo'ladi. Bardo suyuqligini tayyorlash uchun bizga ikkita plastmas yoki sirchali chelak kerak. Temir chelaklar bizga umuman to'g'ri kelmaydi. Chelagimizga 5 litr issiq suv solamiz. Ustiga 300 gramm mis kuporosini solamiz. Ikkinchi chelagimizga 300 gramm ohak solamiz. Ustidan 5 litr issiq suv quyib, eriguncha aralashtiramiz. Endi mis kuporosli suyuqlikni ohakli suyuqlik ustiga solamiz va aralashtiramiz. Agar aralashmaga temir, masalan, men armatur botirdim, botirganda zanglasa, unga 50 grammcha ohak qo'shish kerak. Bu mis kuporos ko'payib ketganidan bo'ladi. Bu bardo suyuqligini bemalol daraxtlarga sepishingiz mumkin. Batafsil ma'lumot uchun quyidagi raqamlarga telefon qiling. Video sizga yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalimizga подписка bosing. Siz bilan hurmat ila Agromak uz jamoasi bo'ldi.